Vodiydan Toshkentgacha, Andijondan Farg'onadan Toshkentdan, xullas Qoraqalpoq, Qirg'iziston, kim viloyat tumanlarga pishkom, ya'ni piyoda yo'lga chiqqan bloger bolalarimiz, bloger qizlarimiz videosi ko'zim tushib qolyapti. Mana TikTokimizda ham, Instagramimizda ham ularni kommentariyasiga kirib, pishkom yo'q nima qilasan, mashinaga puling yo'qmi? Bunaqa, xullas vahokazo negativlar yozib qo'yasizlar. Yo'lga chiqadigan bolalarga o'zimning fikrim, gapiradigan gapim, qizlar, bolalar, irodalaringga qoyilma, inson qanaqadir tomonlama ham o'zini sinash kerak. Kimdirlar like uchun qilgandir, kimdirlar podpiska uchun, yo kimdirlar qanaqadir niyatda qilgandir, lekin ko'pchiligi marrasiga yetib borib, aytgan gapiga destiva qilib, 15 kunlab, 20 kunlab, 1 oylab peshkom o'sha manziligacha yetib bordi. Hammalaringga omad tilamoqchiman. Xafa bo'lmanglar, negativ kommentariyalardan ham, negativchilik qonimizda bor. Haromlik, ifloslik bizni qonimizda, narsamizda bor. Kim bilan mana shu yo'lga chiqqan bo'lsa, sizlar kuzatgan bo'lsanglar, hammasini mana shu kommentariyaga belgilanglar. Kommentariya yozishini kutib qolaman. Yo'llaring bexatar bo'lsin. Borgan qizlar, bolalar, hammalaringga oq yo'l tilayman, irodalaringga qoyil. Do'stlar, ana shunaqa insonlarni kommentga belgilab, bittadan like bosib videoni maksimal tarqatib yuboramiz. Joningizga sog'lik.